bizlarda shartnomani masofadan turib ham olishingiz mumkin. Masofadan turibmiz. Qarang do'st, aytib o'ringlar. Ko'rdilaringmi? Desa, ular GM'dan charchaganlarga albatta 10X emas, Monza avtomashinani taklif etib qolamiz, chunki GM vaqt hafizidan izvasa qor, bir kunda ochib, bir kunda shartnomani yo'qami? Bu mana ochiladimiz. Bu mashinani xarid qilganingizdan keyin balon almashtirishingiz shart emas. Bu qish va yoz mavsumi uchun moslashgan balon. I bitta plus ham. O'zimiz GM'da esa olganingizdan keyin unga navorot qilishingiz kerak, balonni almashtirish kerak, kamida jentr bo'lsa 2000 dollar chiqishi kerak. Yana bitta plus tomoni. Agar siz ulgurmagan taqdiringizda ham bir oy davomida sizga buyurtma asosida yetkazib beramiz va u bu hozirgi nalichi narxidan ko'ra ancha arzonroq tushadi. Bespravodnik zaryadnik ham mavjud. Do'stlar, bespravodnik zaryadkasi ham mavjud. Buni sizdan asosi korjasidan hisoblanadi. Korjasidan hisoblanadi. Yarim soatning ichida rasmiylashtirib olib chiqib keta olasiz. Bu oddiy rul emas, elektronik rul. Bez gidravlik va multirol. Bo'yim 180 ga yaqin. Yana orada 15 cm. Boya e'tibor berdingiz, denalar bemalol orqa qo'yib joylashgan edik. Orqaga o'tkazishdan keyin ham oyog'ingiz oldida edi, yana bemalol joy qolyapti. Transferni kam xarajat qiladi. Benzin rasxoti kam va 80 benzinda ham yura oladi. Monzada plus tomoni bemalol gaz qo'yib haydasangiz bo'ladi. Yana 1.5 atmosferni hisoblanadi. 1.5 atmosferni. 1.5 atmosferni hisoblanadi. Xo'p. Qadrdon jigarlar. Endi O'zbekistonda trendga aylanayotgan Monza avtomashinasini Toshkent Motorslarga taqdim etadi. Agar Xurshid Abzor nomidan kanaldan chiqadigan bo'lsalaring, do'stlar, ko'rib turgan Monza avtomashinalarining 1.5 atmosferli motorlarini 500 dollargacha skidkada olishlaring mumkin. Do'stlar, bo'lmasizlarni Toshkent Motorsa kutamiz. Hammaga omad, jigarlar. Nalichida mashina bor? Bor. Assalomu alaykum Xurshid akaning hurmatli kuzatuvchilari. Xudo xolasa bugun Xurshid aka bilan biz Monza avtomobilini obzorni qilib o'tamiz. Xurshid aka, nima savollaringiz bo'lsa, bersangiz, savollarga javob beraman. Do'stlar, bizlar lekin mana birinchi marta obzor qilishimiz, yangi avtomashina Monzani qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Bironta bir xato kamchilik bo'lsa, do'stlar, to'g'ri tushuninglar, ya'ni bizlar qo'ldan kelgancha sizlarga shu ma'lumotni berib o'tamiz. Negativchilar yana so'kib yurmanglar, chala obzorchilar. Do'stlar, qo'ldan kelgancha qilamiz. Xo'p, motor keladigan bo'lsa, do'stlar, 1.5 atmosferli motor tushunaman. 1.5 atmosferli motor, 113 otkichi bo'ladi. 113 otkichi bo'ladi bu mashinada. Xo'p, siz boya savol berib o'tdingiz, bu mashinani alichida bormi? Ha, bu mashinamiz nalichida bor, lekin soni chegaralangan. Agar siz to'lovini qiladigan bo'lsangiz, yarim soatning ichida rasmiylashtirib mashinani olib chiqib keta olasiz. GM ga o'xshab 9 oy, 12 oy kutib yurmaysiz. Agar mashinalarimiz fat zakaz, ya'ni buyurtma asosida xarid qilsangiz, nomida sizga yetkazib beramiz. Nalichida turgan narxidan ko'ra 1000 dollar arzon bo'ladi. Endi ko'pchilik qiziqadi, do'stlar, agar bizlar buyurtma asosida qiladigan bo'lsak, narxlari arzonlashadimi degan savollarga nima deysiz? Xuddi shunaqa. Agar siz buyurtma asosida bu mashinani xarid qiladigan bo'lsangiz, 1000 dollar arzoniga xarid qilasiz. 1000 dollar arzon. 3 kun. 1 oy kutadi. 1 oy kutadi. Uzog'i 1 oy. Foydasi bilan, do'stlar. Xo'p, agar naqdga bo'ladigan bo'lsa, bu albatta naqdda qimmatroq bo'ladi. Bu mashinamiz hozirgi davrda nalichida bor. 10 kunda keyingi partiyalari kirib kelmoqda. U partiyasi ham ichida bo'shlari bor, mavjud. I endi bu ko'pincha o'zimizda hozir 10X chiqdi, 10X akasi deb ushbu avtomashina Monza 10X akasi deb ta'riflab kelinmoqda va sizlarga hozir 10X bilan Monzani ozgina xarakteristikasini tushuntirib o'tamiz. Do'stlar, xo'p, 10X ga keladigan bo'lsalaring, do'stlar, 10X da turbina motor 1 litrlik bo'ladi. Unga gaz o'rnatib bo'lmaydi, faqat bitta problemasi bor. O'zbekistonda hozir 95-92 benzin quyib yurishingiz kerak. Monza ga keladigan bo'lsak, do'stlar, bemalol Monza ga, ya'ni necha benzin quysa bo'ladi, ayting. 80 benzin ham qo'ysangiz bo'ladi, sababi bu atmosferli motor. Buni ko'pchilik xarid qilgandan keyin men ishonaman, ko'pchilik gaz qo'yishmaydi, lekin gaz qo'yadigan mijozlar ham bo'ladi albatta. Siz metami, propami farqi yo'q, bu mashinaga bemalol o'rnata olasiz. 10X dan farqli ravishda. Keyin men bemalol ishonib ayta olamanki, 10X ga qaraganda ushbu Chevrolet Monza avtomobili ham sifatli, ham qulayroq. I yana bitta tomoni bor, do'stlar, 80 benzin deganga yana sizlar buni 80 polni baqib yurmanglar, chunki 80 benzin albatta buni tortishiga o'zining zararini yetkazadi. 80 bilan 95 yo 92 arashib qo'ysalar maqsadga muvofiq bo'ladi. I agar yanada menga qulayroq variant, ya'ni kam xarajat, o'zimizda bilsalaringiz, do'stlar, ko'pchilik xarajat kamroq xarajat bo'ladigan bo'lsa, o'sha mashinani ko'proq xarajat qara nima qiladi? Sotuvda yaxshi bo'ladi. I yana bitta plus tomon, do'stlar, ushbu avtomashinaga metan gaz o'rnatib, bemalol minib yursangiz bo'ladi. I yana 80 90 benzin, 80 bilan 92 benzin aralashtirib yursangiz, yuziga
Qancha xarajat? 106 litrgacha. Ana, eng sanduqlamiz do'stlar, 6 litr Gentra'ni hozir olsalaring ham 19000 dollar, 19.5 ming dollar Gentra olasizlar, yana 2000 dollar ichiga navorot yetkazasizlar va avtomat korobkasi 12 ya'ni avtomat korobkasiga sizlar 100ga 12 litrdan yoqib yurishlaringiz mumkin. Nima desa, yo Gentra, Onyx yoki Monza. Do'stlar, o'z izohlaringizni bemalol kommentariya qoldirib qo'yishlaringiz mumkin va biz buni endi do'stlar bizlar jaydarcha obzorini ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Ya'ni hammasi funksional emas, qisqacharoq vaqtlaringni olmaslik uchun qisqacharoq obzorini ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, buni balonga keladigan bo'lsak, o'zimizda GM'da oladigan bo'lsak, balonlarni hammasini almashtirish kerak. A bundachi. Xo'p, bunda hech qanaqa balonni almashtirishingiz kerak emas. Buni balonlari yoz va shkamiz quyma disk hisoblanib, tormozli diskga hisoblanadi. Shuningdek, xuddi shunaqa. Shuningdek, bu diskka balonimizga to'xtaladigan bo'lsak, 205 55 R16, ya'ni 16lik balon hisoblanadi. Buni almashtirmaysizlar, do'stlar. Eng qulay tomoni, u misol uchun balon pulga balon sotib olib almashtirmaysizlar. Yana bitta plus tomoni va bunda do'stlar ko'rib turganingizdek, oldi tortadi va oldi ham orqasi ham diskli tormozli do'stlar. Va ichki salonga keladigan bo'lsak, qani xo'p, salonga keladigan bo'lsak, xo'p, salonni ko'rib turibsiz do'stlar. Umuman boshqacha dit bilan ishlangan. Onyx boshqa, Lacetti Gentra boshqa. Bu yerda vaqti boshqacha sistema. Qani? Xuddi shuni. Nima deb maqtana olasiz, qani? Xo'p, birinchi navbatda buni o'tirganingizdan keyin albatta sidenadan to'xtalamiz. Buni sidenasi korja sidenasi hisoblanadi. Korja sideni. Korja sidenasi. Keyin albatta ko'zingiz birinchi navbatda rulga tushadi. Rul ham korja do'stlar. Rulu oddiy rul emas, elektronik. Elektronik. Rulu. Bez gidravlik. Multirol. Bu ketaveradi, do'stlar, qarang. Multirol hisoblanadi. Ketaveradi, ha? Multimedia qismini bemalol ruldan boshqarishingiz mumkin. Hech qanaqa misol siz uchun qulaylik yaratgan Monza avtomobili. Cruise control ham mavjud. Cruise control ham bor, albatta. Голосовое управление, do'stlar. Albatta. Va hozir bu yerda monitorlarni ko'rishingiz mumkin. Monitorlari misol Onyx bilan taqqoslaydigan bo'lsangiz, anchagina bunda monitorlari keng, uzun hisoblanadi. Xo'p, bu mashinada albatta konditsioner mavjud, bundan tashqari klimat kontroli ham bor. Klimat kontroli ham bor. Yana bitta plus tomoni bor. I yana ko'pchilik mashina olganda, masalan, uchun Gentra nimalarda ko'rsangiz, 4000, 5000 dollarga navoratlar chiqadi. Deflektorlar, e'tibor bering do'stlar. Zavodskoy. Hamma yo zavodskoy o'ziga xos, как спортивный mashina o'xshatib chiqarib qo'yilgan. Xuddi shunaqa. Xo'p, ko'rishingiz mumkin buni tarpetkasini, tarpetkasi korja bilan qoplangan. Korja bilan qoplangan. Bu yerda o'ziga xos oq rang bilan ishlanganini ko'rishingiz mumkin. Deflektorlarni ko'rishingiz mumkin. O'zigacha dit bilan yondashilgan deflektorlari. Bundan tashqari bu yerda ko'rishingiz mumkin telefon uchun bezprovodnik zaryadning ham mavjud. Bu yerda ko'rishingiz mumkin uzatmalar qutisini avtomat hisoblanadi va bu yerda 4ta bosqich mavjud. Old, orqa, shuningdek neytral, bundan tashqari parkovka. Yana do'stlar, parkovka o'zini o'zi avtomashinist parkovka qiladi. Xuddi shunaqa. Yana mana bu rejim nima? Bu rejim yo'l misol qor yoki yomg'ir yog'ganda yo'llarda xavfsiz ketish uchun, risk oldini olish uchun shu rejim qo'yilgan. Yoqib bemalol yura olasiz, xavfsiz mashina. Va konditsioner start stopi bor. Tepa do'stlar, tepa dizaynga e'tibor bersangiz, luklari bor do'stlar, mana ko'rib turibsizlar. Mana. Mana yopib qo'yamiz. Yana nima deb maqtalasiz? Qani ko'rsating. Xo'p, buni pastakanlik joyini ko'rishingiz mumkin. Ikkitalik qo'yilgan. Va bundan tashqari bar qismi. Misol shaxsiy buyumlaringizni bemalol tashlab qo'yishingiz mumkin. I 100 ga necha sekundda chiqadi? Bu 100 ga 12.9 sekundda. 12.9 sekundda chiqadi. Ha, va endi orqa tomonlarga o'tadigan qani? Ketyaptimi? Va do'stlar, orqa sig'imi bo'lsak, qaranglar mana. Bo'yim 180 ga yaqin. Yana orada 15 cm. Bo'yi 10x ga qaraganda kengroq, qulayroq. Ha, misol uchun do'stlar, bemalol ketasizlar, ushlab mana koja salon ko'rib turibsizlar. Endi do'stlar, gap maqtashdan emas, o'zlaringni izohlaringni pastga qoldirib qo'yinglar. Hozir narxni aytib o'tamiz, o'sha narxiga arziydimi degan. Xitoyda dangal aytaman, Xitoyda full variantlari 11500, 11800. Albatta O'zbekistonga kelgancha 20000dan ziyod bo'lib ketadi. Do'stlar, hozir oxirida narxlarni aytib o'tamiz va orqada ham do'stlar mana konditsioner ishlab turibdi. Orqada ham konditsioner mana nimasi? Do'stlar, ko'rib turibsizlar.
Ha, orqa tomonga kiramiz. Orqa tomoni nimalar bor? Orqa tarafiga to'xtaladigan bo'lsak, buni orqa tomonda albatta parktroniklar mavjud. Orqa parkovka uchun juda ham xavfsiz. Bundan tashqari orqa kamera. Orqada kamerasi ham. Ha, orqa kamera. Orqa kamerasi. Hozir bagajini ochib, kengligini ko'rsatib o'tasiz. Qarang do'st, e'tibor beringlar. Ko'rdilaringmi? Desam aldagan bo'laman albatta. Orqada knopkada ochiladi. Xo'p, necha sig'im bu yerda? Xo'p, bu yeri 405 sig'im hisoblanadi. 405 litr sig'im hisoblanadi. Xuddi shunaqa, misol bu mashinaga agar gaz qo'yadigan bo'lsangiz ham, yana ham joy qoladi, bemalol bagaj uchun foydalanishingiz mumkin. Mumkin. Plus tomoni do'stlar, ekonom yanada ekonomlashtirish niyatlaring bo'lsa, bemalol gaz mana e'tibor bergan bo'lsangiz, mashinada kovriklari, ya'ni poldiklar ko'rishingiz mumkin. Bu bizlar tomonidan bonus hisobida sizga qo'shib beriladi. Ana, do'stlar, faqat xushit avtomobil almashish qilaman desa bo'ling, bonus sifatida bor. Yana videoni o'tkazmasi oxirigacha uni yana uzar bonuslar bor. Va orqasi ko'proq menga sportivni avtomashinani nima dedi? Xuddi shunaqa. Nima, ozgina sportivni ko'rinishga ega ekan, orqa bamperlar. Sport karlardan qolib olingan, buni orqasi menimcha juda ham chiroyli. Mana ko'pchilikka yoqadi. Bir yaxshi ko'rsatib qo'ying videoni do'stlar. Ko'rib turibsizlar, nima deysizlar mashina avtomashina haqida va buni narxiga keladigan bo'lsak, do'stlar, Toshkent bo'yicha o'zim ko'p joyda chiqarib o'tganman, 23500 narxi. Endi Toshkent Motors'a keladigan bo'lsak, og'a, agar kanalim nomidan chiqadigan bo'lsa, skidka, bonuslarga nimalar qilib berasiz? Albatta, agar siz Xurshid Abzor kanali nomidan chiqadigan bo'lsangiz, pastda raqamlarimiz qoldiramiz. Xudo xolasa, o'sha raqamlarga bog'lanib, Xurshid Abzor nomidan keladigan bo'lsangiz, sizga maxsus chegirma qilib beramiz. $500 skidka ketadimi, do'stlar? $500? Yo'q, bu sirligicha qolsin. Sir. Bizga aloqaga chiqsa, bonus haqida xabarni beramiz. Do'stlar, xudo xolasa, udar skidka bo'ladi. Xurshid Abzor nomidan chiqyapmiz desa-da ham bo'ldi, og'a. Podpishlarimizni yo'qotmaysiz. Chiroyli Toshkent bo'yicha men aytaman, eng arzon narxda Monza avtomashinasi. Skidka narxida qilib berasiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Xurshidga kelganingiz uchun rahmat. Pastda raqamlarimizni qoldiramiz. 90-065-35-35 raqamida o'zim bo'laman. Ismim Muslim, bemalol bog'lanib ma'lumot olishingiz mumkin. Bundan tashqari virtual raqamimizni ham qoldiramiz. Bog'lanib bemalol operatorlardan yana ham kengroq ma'lumotlar olishingiz, maslahatlar olishingiz mumkin. Bizlarda shartnomani masofadan turib ham olishingiz mumkin. Masofadan turib, misol vodiyli mijozlar bo'lishi mumkin, voqali mijozlar bo'lishi mumkin. Bemalol bog'lanib elektron shartnoma qilib to'lovlarni qilishlari mumkin. Agar buyurtma asosidagi, buyurtma asosidagi mashinalar bo'lsa, agar nalichida turgan bo'lsa ham bemalol to'lovlarni o'tkazib kelib olib ketishlari mumkin. Ya'ni do'stlar, sizlarga buyurtma qiladigan bo'lsa, $1000 skidka. Ya'ni do'stlar, $1000 o'zingiz tomonidan qiladi, faqat bir oy kutish shart. Xuddi shunaqa. Nima deysiz do'stlar? Bo'lmasa hammaga bo'lmaydi. Sog' bo'ling. Do'stlar, aytaman, chatda yurgan akamiz barchasi gazini bossin, baxtimizga sog' omon bo'lsin, qissasi to'lib toshib. Nima deyman do'stlar, Toshkent Motors'ga kelasizlar, Xurshid Abzor nomidan chiqqanmiz deb. Mana shunaqa mashinalar barchamiz nasib etsin do'stlar. Hammaga omad, yaxshilik ko'rishguncha sog' bo'linglar.